Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Komiljon Mirzayev. Matematika majburiyidan imtihonda tushgan savollar deb ko'pchilik menga tashlashgan ekan. O'sha savollarni hozir ishlab tahlil qilishga harakat qilamiz. Ko'rib turibmiz, mana hozir 21 dan boshlab 30 gacha 10 ta savol tushgan ekan. Shu savollarni ishlab tahlil qilib chiqamiz. Birinchi, ya'ni 21-chi test. Bu yerda 21-chi test sifatida keltirilgan ekan. 21-chi test. 7 taqsim 8 minus 2. Tak, 7 taqsim 8 minus 8 minus 2 barobar 10 taqsim 9 plus 2. 10 taqsim 9 plus 2. Mana bu ko'rinishda misol berilgan ekan. Endi biz bunu Endi biz bunu tenglamani ishlashimiz uchun biz proporsiyadan foydalanamiz. Shu joyda proporsiyani bilamiz. Proporsiyaning asosiy xossasi chetki hadlar ko'paytmasi o'rta hadlar ko'paytmasiga teng. Bu yerda 7 bilan 9 plus x chetki had, 8 minus x bilan 10 o'rta had sifatida keltirilgan, bilamiz. Bu degan 7 ko'paytirilgan 9 plus x teng 10 ko'paytirilgan 8 minus 2. Nimaga qavsga olib yozyapman? Chunki avval 8 bu yerda mana birinchi ko'rinishda 9 dan 9 ga x ni qo'shib, keyin 7 ga ko'paytirishimiz kerak. Shuning uchun qavs ichi birinchi ishlanishi kerak bo'lgani uchun shu qavsga olib yozyapman. Endi qavsdan chiqarishimizda ko'paytiruvchi umumiy yig'indilarning har biriga bittadan ko'paytiriladi. Bu degani 7 ko'paytirilgan 9 qo'shilgan 7 ko'paytirilgan x barobar 10 ko'paytirilgan 8 ayrilgan 8 yo'q, uzr, 10 ko'paytirilgan x. Bundan chiqadi bizda 63 plus 63 plus 7x teng 80 minus 10x. Ma'lumlarni bir tomonga, noma'lumlarni bir tomonga olib o'tamiz. Bu yerda 7x noma'lum, 10x imiz ayiruvchi bo'lib turgani uchun barobarning qarama-qarshi tomoniga qarama-qarshi ishora bilan, ya'ni plus ishorasi bilan 10 plus 10x bo'lib o'tadi. 80 80 o'zini yozdik, 63 musbat bo'lib turgani uchun barobarning qarama-qarshi tomoniga manfiy ishora bilan, ya'ni minus ishorasi bilan 63 bo'lib o'tadi. Bundan chiqadi 7x ga 10x ni qo'shadigan bo'lsak 17x teng ekan 17 ga. 80 dan 60 ni ayirsak 17 ga. O'z-o'zidan ma'lum x imiz teng ekan 1 ga, ya'ni x teng 17 taqsim 17 bo'ladi, x imiz teng 1 ga bo'ladi. Bu yerda javobimiz C javob bo'lar ekan. Endi ikkinchisi 22-chi misol. 5, 9, 10, 16 sonlarning o'rta arifmetigini toping. 5 9 10 16 arifmetik. 5 9 10 16 sonlarning o'rta arifmetik. O'rta arifmetik nima degani? O'rta arifmetik degani agarda bizda 4 ta son bo'lsa, 4 tala sonni ham bir-biriga qo'shib, 5 plus 9 plus 10 plus 16 nechta son bo'lsa, o'sha songa bo'lishimiz kerak degani. Agarda bizda 3 ta qo'shiluvchi bo'lganda 3 ta sonni qo'shib 3 ga bo'lgan bo'lardik. Agar 2 ta bo'lganda 2 ta sonni qo'shib 2 ga bo'lgan bo'lardik. Bu yerda bizda 4 ta son beriladi, demak 4 ta sonni qo'shamiz va 4 ga bo'lamiz. Endi 5 ga 9 ni qo'shadigan bo'lsak 14, 10 ni qo'shadigan bo'lsak 24, 24 ga 16, demak bizda 40 bo'lar ekan. 40 ni 4 ga bo'lsak bizning javobimiz 10 degan javob bo'lar ekan. 23-chi misol. 2 ta 8 raqami va 1 ta 7 raqamidan foydalanib 9 raqami bilan boshlanadigan ko'pi bilan nechta 4 xonali sonni hosil qilishimiz mumkin? Ya'ni 4 xonali sonni hosil qilishimiz kerak ekan. Birinchi xonasi 9 dan boshlanish kerak ekan. Keyin yana 3 ta noma'lum qandaydir x, y, z. 9 xonali son deb faraz qilaylik buni. Endi 9 dan boshlanish kerak bo'lgandan keyin bizda 2 ta 8 va 1 ta 7, har bir raqamni yozib ko'ramiz. 8 8 7 bitta raqam.
Variant bizde 9'dan başlanış gerek 8, 7, 8. Yine bitti. 9'dan başlanış gerek 7, 8, 8. Yine başkaca variantımız yok. Her bir variantını yazıp gördük. Demek bizde 3'de degen son hasıl bolar eken. 9'dan başlanış gerek 2'de 8 ve bitler 7 rakamlardan faydalanışımız gerek. Şimdi 24 litrede ifadeleyin. Juda ko'pchilik mana shu misollarda, o'xshash mavzularda adashyapti. Adashmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Biz 1 litrni bilamiz. 1 litr teng 1 desimetr kubga. To'g'rimi? Endi 1 litrni 1 desimetr kubga tengligini bildik. Demak 4 desimetr kubimiz 4 litr bo'ladi. Buni bilib oldik. Endi 400 santimetr kubni litrda ifodalasak, qo'shib qo'yamiz, shu kifoya bo'ladi. Lekin buning uchun biz eng yaxshi ma'qul, eng yaxshi varianti bizda litrni desimetr kubligini bildik. Endi biz buni desimetr kub 4 santimetr kubni bilan 1 litrni hammasini, xullas hammasini bir xil o'lchov birligiga keltirishimiz kerak. 4 desimetr kubimiz bizda kichkinasi santimetr kub bo'lgani uchun 4 desimetr kubni santimetr kubga aylantiramiz. 1 litr bo'lib, endi 1 uzr 1 desimetr kubimiz teng 1000 santimetr kubga. Bundan chiqadiki 4 desimetr kubimiz teng bo'ladi 4000 santimetr kubga. 4000 santimetr kubga teng ekan. Demak 4000 santimetr kub yana 400 santimetr kub egalasini qo'shadigan bo'lsak, misoldagi ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, bizda chiqadi 4400 santimetr kub degan javob. Endi mana shu necha litr bo'ladi? Bizda 1 litrimiz qancha edi? 1 litrimiz 1 desimetr kub edi. 1 desimetr kubimiz esa 1000 santimetr kub. Endi bu necha litr bo'lishini bilishimiz uchun 1 litrga o'sha umumiy hajmni bo'lib yuborishimiz kifoya qiladi. Bunu biz qanday amalga oshiramiz? Santimetr kubni ko'paytiramiz. 4400 santimetr kubni 1000 santimetr kubga bo'lamiz. Yana tushunarli bo'lish uchun aytib o'taman, bizda umumiy berilgan necha litrni topishimiz, umumiy berilgan hajmni, 1 litrga bo'layapmiz. Faqat hammasini o'lcham birliklarini bir xil shaklga, bir xil ko'rinishga keltirib olyapmiz. 4 desimetr kub 400 santimetr kubimiz, santimetr kubga aylantirganimizda 4400 santimetr kub bo'ladi. 1 litrda ifodalashimiz kerak, demak litrga bo'layapmiz. 1 litrimiz 1 desimetr kub, 1 desimetr kubimiz esa 1000 santimetr kubga teng. Demak buni bo'ladigan bo'lsak nollarimiz qaradi, bu bizda 4.4 degan javob bo'ladi. Demak 4.4 litr A javob bo'ladi. 25. Nusrat aka 12 ta shokoladni farzandlarining har biriga 3 tadan taqsimlab berdi. Nusrat akaning nechta farzandi bor? Demak 12 ta shokoladni har bir farzandiga 3 tadan taqsimlab bergandan keyin 12 ni 3 ga bo'lamiz, 4 bo'ladi. Demak 4 ta farzandiga 3 tadan bergan. Jami 12 ta shokolad edi. Demak 4 ta farzandi bor ekan. 26 to'g'ri burchakli paralelepipedning hajmi 8640 cm3. 8640 cm3. Uning balandligi 64 cm. Bo'lsa uning yuzini toping. To'g'ri burchakli paralelepipedning hajmini topishimiz uchun asosining yuzini balandligiga ko'paytirishimizga to'g'ri keladi. Demak, bundan chiqadiki, hajmni balandlikka bo'lsak, asosining yuzi kelib chiqadi. 8640 ni 8640 ni bo'lamiz biz 64 ga. Bu 135 santimetr kvadrat bo'ladi. 135 santimetr kvadrat bo'ladi. Shunchaki hajmni balandlikka bo'lamiz, asosining yuzi kelib chiqadi. 27 amallarni bajaring. Manfiy sonning juft darajasi musbat bo'ladi, manfiy sonning tok darajasi manfiy bo'ladi. Buni mavzularimizda tushuntirib o'tganman. Demak bu
birinci halette bizde minus 1'nin 2020 derecesi 1 getin. 1 getin. Şu yerde biz yazıp ölçümüz gereği burada. 1. Tek ayrılgen. 7 kopaytırılgen. Minus 1'nin tok derecesi minus 1. Kopaytır yapmış. Minus 1 getin. Top endi qo'shilgan 6 ko'paytirilgan minus 2 qo'shilgan 6 ko'paytirilgan minus 2 minus 2 misolni ishlashimiz kerak ekan. Tak 1 ayrilgan 7 ni minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak bu bizda minus 7 bo'ladi. Minus bilan minus esa plus 7 degan javobga keladi. Qo'shamiz. 6 ni minus 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak minus 2 plus bilan minus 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 2 emas, o'zaro minus 12 bo'ladi. Demak, plus bilan minus minus 12 bo'lib ketadi. 8 javobimiz minus 4 bo'ladi. 1 ga 7 8 bo'ladi. 8 ni 12 ni ayirsak minus 4 degan javob bo'lar ekan. Soatning minut mili 15 minutda 90 gradusga burilsa, 18 minutda necha gradusga buriladi? Xo'p. 15 minutni biz 15 minutni 15 minutni 90 gradus deb olaylik. Gradus tushunarliroq bo'lsin, gradus deb yozib qo'yaylik. 90 gradus bo'lsa, bizda 18 minut x gradus bo'lsin. X gradus bo'lsin. Endi nisbatni hosil qilib olamiz bu yerdan. 15 ni 18 ga bo'lganimiz teng bo'lar ekan 90 ni x ga bo'lganimizga. 90 ni x ga bo'lganimizga teng bo'lar ekan. Bu yerdan proporsiya qilamizda x ni topamiz. Proporsiyaning asosiy xossasini bilamiz. Chet hadlar ko'paytmasi o'rta hadlar ko'paytmasiga teng. Bundan chiqadi 15 15x'imiz teng 90 ko'paytirilgan 18 ga. x'imiz teng 90 ko'paytirilgan 18 bo'lingan 15 ga. 15 bilan 90 ni qisqartiradigan bo'lsak 2 ta 6 ta 15 ga bo'lsak 6 bo'ladi. Bu esa 1 bo'ladi. 6 ni 18 ga ko'paytiramiz. 60 va 48 108 degan javob bo'lar ekan. A javob bo'lar ekan. Rasmdan foydalanib ABC burchakning gradus o'lchovini toping. ABC burchakning gradus o'lchovini toping. Mana ko'rib turibmiz. Biz ABC burchakning gradus o'lchovini topishimiz uchun bu gradus 10, 20, 30, 50 sonlarını bir-biriga qo'shishimiz kifoya qiladi. 10 ga 20, 30. Yana 30 ni qo'shsak 60, 60 ga 10, 50 ni qo'shsak 110. 10 ga 20, 30, 60, 110 gradus javob bo'lar ekan. A 1/4, 1/7, 1/6 kasr sonlar sonlardan qaysilari chekli o'nlik kasr ko'rinishida ifodalab bo'lmaydi? Kasr sonlardan qaysilarini chekli o'nlik kasr ko'rinishida ifodalab bo'lmaydi. Yaxshi, buni har birini o'nlik kasrga keltirishimiz kerak. O'nlik kasrni bilamiz. O'nlik kasr qanday ko'rinishda yozilishini bilamiz. Aytaylik 0.105. Xullas, va hokazo, hokazo. Shunday ko'rinishda yozishimiz mumkin bo'lgan sonlar o'nlik kasrlar deyiladi. Aslida esa kasr son maxrajda 10 hozir maxrajda 10 yozishimiz mumkin. Birda esa istalgan son bo'lishi mumkin bo'lsa, bu o'nlik kasr deyish mumkin. 1/4 ni olaylik. 1/4. 1/4 ni biz burchak usulida 1 ni 4 ga bo'lsak ham bo'ladi. Burchak usulida 1 ni 4 ga bo'lsak, bizda 0.125 chiqadi. Demak, bu o'nlik kasr. 0.125 ni biz 0.25 taqsim 100 deb yozsak bo'ladi. Demak, o'nlik kasr ko'rinishida ifodalasak bo'ladi. 1/7
Birini burçak usulü 7'ye bölsek, bu bizde davriy kasırlar hosil bo'ladi. Burçak usulü yazıp görüşümüz mümkün. B, 10'li kasır konuşta yazıp bo'lmaydi. Endi 6'ını, birini burçak usulü 6'ya bo'lamiz. Bu bizde davriy kasır hosil bo'ladi. Bu yani cheksiz. Burçak usulü de men hazır sizlerge kanday ko'rsatishim mümkün. Bu yılda ko'rsata olmasa ekan bu. O'shaning uchun burçak usulü de menimcha hamma bo'lishini biladi. Xullas B bilan C sonlarni ifodalab bo'lmas ekan. Javobimiz C bo'lar ekan. Mana qo'ldan kelgancha tahlil qilishga harakat qildim. E'tiboringiz uchun katta rahmat.